Salom, do'stlar, server qilamiz hozir. Bu yilgi serverlarni mana, do'stlar. Bitta odamlar yashagan. O'zi ko'rasizlar. Hozir bank nimadir suvlar bo'lmoqchi. Mana hozir chaqqonlik qilib qo'yadi. Mana aytdim, o'ldirdi. Mana bu keyinchalik hozir pisayadi, haligi pistalar o'tmoqchi bo'lgan. Siyib qo'yadi haligi sekin tezlik qiladi u ham qani. O'ldirib bu ham ketdi. Do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'ying. Sevimdi. Lekin hammasi kelganiga tiqib qo'yibdi. Suv ham yo'q ekan. Aralashibdi. Mana ovqatlar olib keldi. Ularga suv berishyapti ovqat o'rniga. Mana. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.